Ушел. Телефон без звука, давайте. Hammaga assalomu alaykum. Hammaga salom. Men bilaman, ko'pchilik hozir kutyapti bizani. Chunki bizani like time'imiz hozir boshlanadi, xudo xolasa. Soat nechida boshlaymiz? Через 12 минут. 12 minutdan keyin boshlaymiz. 7:30 ровно. Men o'ylaymanki, hamma tayyor. Bilasizlarmi, eng asosiysi hozir shartlarni aytib o'tmoqchiman. Birinchidan, kim ishtirok qilayotgan bo'lsa konkursda, sizlar profillarni ochish kerak. O'zinglarni profillaringni ochishingiz kerak. Negaki? Chunki biza tanlayotganimizda profil ochiq bo'lishi kerak. Да. To'g'rimi? Да. Вот. Salom, salom. Подписка qilish kerak. Hammaga albatta подписка qilinishi kerak. Hamma sponsorlarga подписка qilinishi kerak. Demak, hozir sizlar Munisa qanaqa edi profili? Men ham ko'rning. Ha? Ayting. Привет, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Gapiring. Xo'p, o'sha hozir o'ynalayotgan Munisa Rizayeva nima edi? Rezervda 118 ta подписчик sponsorligi hammasi подписка qilishinglar kerak. И barcha postga, eng oxirgi ikkita postiga kommentariy yozishinglar kerak va like bosishinglar kerak. Bo'ldi. Hozir примерно 10 minutdan keyin boshlanadi. Shaxsan Munisa Rizayevani o'zlari tanlaydilar. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Tayyormisizlar o'zi? Eshityapsizlarmi? Eshitayotgan bo'lsanglar plyus bosib chiqinglar, iltimos. Eshitayotgan bo'lsanglar plyus bosib chiqinglar, iltimos. Друзья, Да. У каждого спонсора должно быть по 2 лайка на последние 2 поста. Men bitta go'zalsiz deyapti. Menga aytyaptimi? Yo'q, menga dedim. Спасибо. Объяснили мы вам все. Так, а что еще мы хотели обсудить? Так, ну что касается денег, которые выиграют. Bugun biza xudo xolasa 500 ming so'm beraveramiz. Самому активному лайку. Albatta, eng активный odamga kim like'lar qo'ygan bo'lsa, o'shani tanlab, ko'zimizni yopamiz. Вот такими штучками у нас есть специальные. Мы другого ничего не нашли, поэтому shu narsa bilan yopamiz va tanlaymiz. И eng qizig'i, pulni Payme orqali jo'natamiz. Agar mabodo sizlarda Payme yoki Click bo'lmasa, Paynet orqali to'laymiz. Xudo xolasa. И akkauntingdan ochib qo'yinglar, закрытый bo'lsa o'ynalmaydi. Еще раз повторяем, это очень важно, потому что мы не сможем посмотреть, подписаны вы ли на наших спонсоров или нет, а быть подписанным на наших like bosish kerak. Важно. Bizani homiylarimizga like bosish kerak. Manga не тебе. Munisa Darit Res 1V profilga kirasizlar hozir. Yaxshilab eshitinglar, iltimos. Ikkita quloq bilan, ikkita ko'z bilan qaranglar, mana. Mana shu profilga kirasizlar. Munisa Darit Res 1V profilga kirasizlar va mana shu 118 118 ta homiyga podpiska bo'lishinglar kerak. Bu akkauntda oxirgi postdan topsanglar ham bo'ladi. Oxirgi postda yozilgan. To'g'rimi? Правильно, да. Oxirgi postda. И объясни, что произошло вчера с тем аккаунтом, который было Munisa Darit Uz. Munisa Darit Uz qo'yganimizda juda ham ko'p faol odamlar bo'lgan, 40 mingtadan oshib ketgan va Instagram blokировать qilishgan. Shu uchun biz yangi profil ochdik. Rezervniy profil. Rezervniy profil. Teskari tezga ko'rsatib olinglar. Teskari. Ularga как teskari turibdi. Мы не можем, не можем. Oxirgi anaqa post qilamiz. Yo'q, hozir. Вот правильно. Вот. Mana. Mana shu profilga kirasizlar. Munisa Darit Res 1 mana. Munisa Darit Res 1V. Поняли? Mana. Mana shu profilga kirasizlar. Nakiga mana hamma homiylarga podpiska tashlaysizlar. 118 ta odamga podpiska tashlaysizlar. Undan keyin ularni mana masalan, mana bu profilga kirasizlar va oxirgi ikkita postga like qo'yasizlar. Mana. И комментарий. И комментарий сегодня не нужно. Bularga kommentariy kerak emas. Assalomu alaykum, ada. Привет, папочка. Ko'rsatganingiz teskari ko'ringandi, endi to'g'ri ko'rsatdingiz. Сторис поставьте. Хорошо, мы поставим. Hozir boshlaymiz уже. Да, Да, нам 7 осталось минут. Уже 7 минут. Для 7 этого minutdan keyin boshlaymiz. Kuninglar qanaqa o'tdi, gapirib beringlar. Надо Posta написать, bor, надо, чтобы кто-то assalomu написал. Напишите alaykum. Комментарий в лайв, зайдите. Bizga farqi yo'q, teskarisi qulay. Через профиль, а я его пин сделаю отсюда. Так, Привет, расскажи привет. Дальше про подарки, которые у нас есть. Ikkita Spark bor bizada, xudo xohlasa, ikkita Spark, ikkita. Ikkita emas, ikkita. И еще деньги. Не 50 миллионов, а 52 миллиона, оказывается, выходит, когда 52 million, 52 million tarqatamiz, xudo xohlasa. Boshqatdan Juft bo'lsin, ko'rsating. Juft bo'lsin hammasi. A? Еще сертификат. Sanab chiqing, javob 118 ta odamga tashlamagansiz. Tushunmadim. Да, это он другим говорит, людям. Потому что, видишь, Сама они, человек. Некоторые не только добавлялись. А, Потом, iPhone тоже понял. Скажи, какие сертификаты от главного спонсора. A. У нас есть главный. Bosh homiydan bizda beshta sertifikat bor. 50 foizli. 50 foizli скидка bor va bitta Одна на Бесплатно. бесплатную ринопластику. Bitta, да, pulsiz, tekinga rinoplastika qilasizlar. Go'zalsiz, opajon. Rahmat. Judayam ko'pchilik mandan so'rashadi, Go'zalligi burningizni nima siri nimada? qilgansiz deb. Rinoplastika qilganman, shu uchun tavsiya qilaman, kimga burni yoqmasa, Nodir Ibatovga borish kerak. Bosib chiqib bo'ldim layk, молодец. Endi kuting hozir. 5 минут еще Xudo осталось. Xohlasa, yana 5 daqiqa 5 minut qoldi. Salom, men endi qo'shdim, shartlarni aytib yuboring. Ho'p, qarang, oxirgi postga kirasiz. Ho'p, oxirgi postga kirasiz. Oxirgi postda akkaunt turibdi. Akkauntga kirasizda, o'sha yerda Munisa Rezerv 1 turibdi. O'shanga kirasizda. Munisa дарит резерв. O'shanga 118 ta bor. O'sha sponsorlik hammasiga подписка qilasiz и oxirgi rasmiga layk bosib chiqasiz. 5 minut qoldi, ulguring tezroq. Пока, hozircha sizga. И еще мы хотели сказать, самый настоящий профиль, если вы не можете понять, настоящий ли профиль Мунисы, если Муниса подписана У Муниса, вот резервная страница, которая спонсорская страница, откуда все 118 человек спонсоров. Если Муниса Резаева сама не фолловит этот профиль, значит, он недействительный.